أَوَلَمْ يَكْفِهِمْ أَنَّا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ يُتْلَى عَلَيْهِمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَرَحْمَةً وَذِكْرَى لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، İmam Ebu Hanife rahimehullah'ın itikadı bilen Maturidiler itikadını çalıştırış dersimizi devam ettiremiz. Navbetteki 7. fasıl tevhid mevzusu. Tevhidden maksat Allah Teala'nın sıfatları hakkında kigen ayet hadislerini manasını bilmeyemiz. Fakat Allah'ın özüge yine ayağın deyip Allah'a tavşıramız deyip ötüke çıkı tevhid deyiledi. Adette Maturidiler Allah Teala'nın özleri ispat kigen sıfatlardan taşkari kigen sıfatlarını hakkında kigen ayet hadislerini ya tavil kılamız ya tafid kılamız deyip şu iki hali yolunu nima kılışadı, tanlaşadı ve bunge dalalat kıladigen bir kança nakıllarını ötken tavil dersimizde keltirdik. Kaytarıp oturmayımız. Öşe ötken derske müracaat kılınsa nakıllar keltirildi. Yani tafid yolu bu ekser salaflarga nispet verişadı adette. Yani salaf salıklar ekseri tafid niması da bugün gahıda bazıları, ayrımları bütün salaflar deydi. Bazıları bu sayı ekseri tafvid yolunu işlenişken, bazıları tavil ham kılışken deyip, çünkü tavil yolunu yiyen bunlar var deyip de, çünkü salaflarda hem tavil kıyanlar var deyip durup, kemçilik bu sayem, lakin var. Aksarı tafvid itikadda bugün. Demek sıfatlar hakkıdaki yöneliş ya tafvid ya tavil deydi. Ama tavil kılmasından, tafvid kılmasından, kan deyip olsa şimdi ispat kılaman desen, teşbihke düşüp olasan, Allah Ta'ala'nın mahlukatlarına okşatıp koyasan deyişedi. Başka yol yok, şu iki de yoldan başka deyişedi. Qo'p ta'vilni botilligini Imom Abu Hanifa rahimahullohning mazhabi ta'vil emasligini bayon qildik. Endi unda tafvid e'tiqodda bo'lganmi desangiz, g'oliban shu Maturidiylar mana Imom Abu Hanifaning so'zlari ochiq bo'lgandan keyin ta'vil masalasi bu Mu'tazilalardan tutgan yo'li degandan keyin g'oliban ikkinchi yo'lni nima qilmoqchi bo'ladi? Yo, Imom Abu Hanifa tafvid e'tiqodda bo'lgan demoqchi bo'ladi. Endi ta'vilni nisbat bera olmaydi, chunki ochiq bu Mu'tazilalardan tutgan yo'li deb inkor qilyapti Imom Abu Hanifaning o'zlari. Lekin haqiqatda tafvid e'tiqodda bo'lganmilar Imom Abu Hanifa yoki boshqa saraflar yo'q. Na Imom Abu Hanifa, ona boshqa saraf solihlar 300-yinchi yildan oldin o'zi mu'tabar olimlardan birortasi tafvid e'tiqodda bo'lmagan. Ya'ni tafvid e'tiqodi, yana qaytaramiz, shu Alloh taoloning sifatlari haqida, masalan, qo'l, yuz haqidagi sifatlarni isbot qilayotgan oyat hadislarga duch kelganda biz buni bilmaymiz. Ma'nosini aslo tarjima qilmaymiz. Allohga havola qilamiz deb o'tib ketish mana bu tafvid. Haqiqatda shu bilmaymiz deb o'tib ketishganmi salaf solihlar? Yoki Imom Abu Hanifa aynan shu e'tiqodda bo'lganmi yo'qmi, mana buni bugungi darsimizda shuni o'rganamiz. Xo'p, Maturidiylar e'tiqodi ma'lum dedik, naqllar o'tgan darsda keltirildi. Endi Imom Abu Hanifadan ba'zi naqllarni keltiradigan bo'lsak, Bayhaqiy rahimahulloh Asma va sifat kitobida 2-chi mujallad 380-chi betida aytadilarki, "Waqad ixtalafal ulama'u fi qawlihi yanzilulloh." Alloh taoloning tushishligi haqida ulamolar ixtilof qilishgan. Dünya osmoniga tushish haqidagi hadis haqida ulamolar ixtilof qilishgan deb keyin fasu ila Abu Hanifata anhu faqal yanzilu bila kayfin. Imom Abu Hanifadan so'rashgan ekan, Alloh tushadimi deb. Tushadi, lekin kayfiyati noma'lum deb javob berganlar. E'tibor bering, Alloh nozil bo'ladimi yo tushadimi degan paytda agar tafvid e'tiqodda bo'lgan bo'lsa Imom Abu Hanifa, Alloh biladi, yanzilu deganini ma'nosini bilmaymiz, Allohga topshiramiz deb javob berish kerak edi. Lekin tushadimi degan odamga ha tushadi deb javob beryaptimi, demak ma'nosini tushungan. Agar bu sifatlarni ma'nosini bilmaymiz, Allohga topshiramiz deb o'tib ketganda aytish kerak ediki, savol beradigan odamga aslo ma'nosini tushunmaymiz bu haqda kelgan sifatlarni. Buni so'ramagin ham, sen ham men ham aslo ma'nosini bilmaymiz, Allohga topshiramiz deyish kerak edi. Lekin tushadimi degan odamga tushadi deb javob berishligi bu ma'nosini bilishligini bir nimasi dalili. Va orqasidan bila kayf deyapti, qarang. Kayfiyatini bilmaymiz deyapti. Qanday tushishligini kayfiyatiga kirishmasdan tushadi deymiz deyapti. Kayfiyatiga kirishmasdan tushadi deymiz. Endi qanday tushadi, qandayligini biz Alloh bildirmadi. Shuning uchun ular shu yerda hozir 7 qavat osmon Allohning tepasida qolib ketib, samo dunyosiga tushishi mumkin, mahluqotlarni ichida bo'lib qoladimi? O'sha muammo qanday degan narsa bu mahluqni nimasiga, miyasiga sig'dira olmaganligi uchun iymon keltira olmaydi. Ha yo'q, demak unday emas.
o'sha qandayini olib tashlang boshingizda. Mana nimalar salaf solihlar, imom Abu Hanifalar bila kayf deyapti. Kayfiyatga kirishmang. Qanday aytgan bo'lsa shunda iymon keltiring. Tushadi dedim, tushadi deng. Bo'ldi, kayfiyatini qanday qilib tushishni, tasavvur qilishni bizga buyurmadi Alloh taolo. Rasululloh aytgan ekanlarmi? Uni sahobalar bizga naql qilib keltirdimi? Sahih hadislarda Imom Buxoriylar sahihlarda rivoyat qilib keltirdimi? Bo'ldi, zohirda iymon keltirib, Alloh tushar ekan deymiz. Bo'ldi, chetda to'xtasak, hamma narsa hech qanday xilof chiqmaydi. Lekin buni aqlga sig'dira olmaganligi uchun kayfiyatini tasavvur qila olmaganlikdan kelib chiqib, keyin inkor qilishga o'tishadi. Yoki ta'bir qilamiz, yoki tafvid qilamiz deyishga o'tiladi. Demak, kayfiyatsiz tushadi deyish bilan ham tushlik ma'nosi borligiga dalolat qiladiki, chunki ma'nosi yo'q bo'lsa, kayfiyatni ham o'zi inkor qilish hojat qolmaydi. Ya'ni nuzul Allohning tushligini aslo ma'nosi yo'q bo'lsa Imom Abu Hanifaning nazdida kayfiyatsiz tushadi deb turib, kayfiyatsiz degan gapni ham o'zi hojat yo'qda. Chunki bir narsaning ma'nosi ma'lum bo'lsa, keyin uni kayfiyatiga kirishmagan holda deb aytishingiz keyin yarashadi. O'zi ma'nosi noma'lum bo'lsa, u yog'ini o'zi hojati yo'q bo'ldi. Aslo buni ma'nosi noma'lum deb qo'ya qolish kerak edi. Xo'p, endi bu Imom Abu Hanifadan kelgan naql bo'lsa, Mulla Ali Qori rahimahullohdan bir e'tirofni zikr qilamiz. Mulla Ali Qori Mirqotul Mafatih Sharhu Mishkatil Masabih kitobida quyidagilarni aytadi. Imom Malikning al-istiva'u ma'lum va kayfu majhul gaplarini naql qiladi. Imom Malik Alloh taoloning arshga istivo qilishi ma'lum, ma'nosi aniq, ko'tarildi degani bu ma'lum. Va kayfu majhul, kayfiyat noma'lum degan so'zlarini zikr qilib, keyin davomida Mulla Ali Qori aytadilarki, ixtarahu imamun al-a'zam deyapti. Mana bu yo'nalish, ya'ni Imom Malikdan kelgan ayni shu aqida Imom Abu Hanifa ham buni ixtiyor qilganlar deyapti. Ayni shu yo'lda bo'lgan deyapti. Xo'p, endi e'tibor bering. Hozir Imom Malik qaysi yo'lda bo'lgan? Istiva Alloh taolaga nisbat berilayotgan mana bu sifatni ma'lum deyaptimi yo majhul deyaptimi? Ma'lum deyapti. Demak, ma'nosi ma'lum ekan. Ma'no ma'lum ekan. Tafvid e'tiqodda bo'lmagan ekan Imom Malik. Mana bu Imom Malikdan kelgan jumla ahli sunnani e'tiqoddagi eng muhim qoidalardan. Demak, ma'nosi ma'lum ekan, kayfiyati noma'lum deyapti. U biz aql anglab yetolmaydi, noma'lum deyapti. Qanday ko'tariladi, Alloh biladi. Lekin ko'tarilishi bu aniq narsa. Endi buni ham ta'bil qilishadi Imom Malikning so'zini. Unga ham javoblar bor. Inshaalloh buni qolgan 4 ta imomning e'tiqodi bilan solishtirish darslarida inshaalloh bunga yana keng to'xtaymiz. Mana bu ayni Imom Malikning so'zlariga alohida darsda. Lekin hozir bizga kerakligi mana istiva ma'lum deyishligidan Imom Malik tafvid e'tiqodda bo'lmagan, ma'nosi ma'lum deyilyapti. Shu yerda yo'q, ba'zilar aytadiki, istivoni Qur'onda kelishi ma'lum deydi. Qur'onda kelganligi ma'lum deydi. So'rab kelgan odam Imom Malikdan Ar-Rahman al-Arsh istava oyatini o'qib so'rab keldi. Kayfa istava deb. Ya'ni istivo Qur'onda istivo haqida biror bir oyat bormi deb so'rab kelmadi. O'zi oyatni o'qidi u. Oyatni o'qib turib, Alloh qanday istivo qiladi deb kayfiyat haqida so'rab keldi. Demak, bu ta'bilga hech qanday o'rin yo'q bu yerda. Ya'ni Imom Malikning so'zini bunday deb ta'bil qilishgan. Demak, bu yerdagi ma'lumdan maqsad ma'nosi ma'lum demoqchi, kayfiyati noma'lum deyapti. Demak, tafvid e'tiqodda bo'lmagan va ayni Imom Malikning yo'lini kim ixtiyor qilgan deyapti? Mulla Ali Qori ixtarahu imamun al-a'zam, imom azam mana shuni ixtiyor qilgan deyapti. Mana shu ayni shu e'tiqodda ixtiyor qilgan. Keyin so'zini davomida aytadiki, va kada kullu ma warada min al-ayat va al-ahadith al-mutashabihat. Bu yerda istivo haqida emas deyapti. Balki har qanday oyatlar, shu mutashobih bo'lgan hadis oyatlar, min zikril yadi Allohning qo'li haqidagi, ko'zi haqidagi, wal wajhi Allohning yuzi haqidagi va nahviha min as-sifat, yoki shunga o'xshagan sifatlar deyapti. Fa ma'ani as-sifati kulluha ma'lumatun. Qarang, ochiq Imom Ali Qori nima deb tushunyapti? Imom Malikning gaplarini va Imom Abu Hanifani ham yo'li shu deyapti. Sifatlarning hammasini ma'nosi ma'lum deyapti. Ochiq mana ma'nosi ma'lum deyapti. واما كيفيتها فغير معقوله اما كيفيته uni aql anglab yetolmaydi deyapti. Kayfiyatini aql anglab yetolmaydi. Demak, kayfiyati mutlaqo yo'q demoqchi emas. Hozir mana Mulla Ali Qori ham yuqoridagi mana bitta tarjimada kayfiyatsiz devordi-yu. Ba'zi ashariylar yoki maturidiylar ataylab mana kayfiyati yo'q devormoqchi bo'ladi. Kayfiyati yo'q desangiz, u sifat yo'q degani. Lekin kayfiyati yo'q demoqchi emas. Kayfiyatini o'sha bila kayf qisqartirib bila kayf degan paytda ay bila kayfin na'lamuha. Biz bilgan kayfiyat yo'q demoqchi. Aslida o'ziga loyiq bo'lgan bir kayfiyat bor. Shuning uchun kayfiyati
akıl anlayabilir olmaydı. İz taakkulul keyfi fer'ul ilmi li keyfiyeti zati ve kunhiha. Çünkü keyfiyatını anlayıp yetiş nemege asoslanadı? Zatını ve mahiyatını anlayıp yetişke. Yani Allah'ın zatını, özünü, mahiyatını anlayıp yetişemeyenler ki onun keyfiyatını anlayıp yetişemeyiz. Aldın Allah'ın zatını bilişimiz gerek, keyfiyatını bilişimiz için. Şimdi Allah'ın zatını, keyfiyatı namalim bugenden ki onun sıfatlarını, keyfiyatı hem namalim demek için. فَإِذَا كَانَ ذَٰلِكَ غَيْرَ مَعْلُومٌ فَكَيْفَ يُعْقَلُ لَهُمْ كَيْفِيَّةُ الصِّفَاتِ. Demek Allah'ın zatı keyfiyeti namalum bugenden ki sıfatların keyfiyeti hem bunu bilişin imkanı yok diyebdi. وَالْعِسْمَةُ النَّافِعَةُ مِنْ هَذَا الْبَابِ. Bu babdaki insanını hatage çüp alıştan saklaydıgan orta yolunu mu? Aytibdiler ki اَنْ يَصِفَ اللّٰهِ بِمَا وَصَفَهُ بِهِ نَفْسَهُ. Allah'ın özünü ne deyip sıfatlayan bu sıfatlayın. وَصَفَهُ بِهِ رَسُولُهُ. Resulullah ne deyip sıfatlayan bu sıfatlayın değil yaptı. Min gayri tahrif, tahrif kımeng, tahrif degeni şu buzup, ta'vil kımeng degeni. Ve la te'atil, yok kıyam çıkar varmeng, yok Allah'ın kolu yok, Allah'ın kolu sıfatı yok deyip yokka çıkar varmeng. Ve min gayri tekif, şimdi ispat kılış habubtu, onda yokka çıkarmaslık gereği bulsa, ta'vil kımaslık gereği bulsa, taşbih kvaramız mı? Yok. Min gayri tekif, ispat kılın Allah, kevşe kol dese kolunu, körad dese körüşlikini, ispat kılın o, lakin tekif keyfiyetine girişmeng. Allah'ın kolu falan deyip durup keyfiyetine girişmeyin. Ve la temsil, yok Allah'ın kolu falan kolu gibi okşay deyip durup ne bakmayın. Yok ki bendelerin kolu gibi okşay deyip okşatmayın. Yani şu dört tane derseden çitlenin. Ne derseden birincisi ta'vil kılıçtan, tahrif deyip yani, ta'vil kılıçtan, dalilsiz ta'vil kılıçtan. Yok ki sıfatını yokka çıkarıştan, sıfatlarını ispat kılıçta keyfiyetine girişten ve adamlar gibi okşatışlıktan, mahlukatlar gibi okşatışlıktan çitlenin deyipti. Bel yusbetu lehu l-esma'u ve sıfat. Belki Allah Teala'ya isim sıfatlar ispat kılınış gerek. Ve yunfa anhu müşabahatul mahlukat. İspat kılış bilen bir gelip, mahlukatlar bu okşamaydı deyip ispat kılınış gerek. Feyekunu isbatuke munezzehen anit teşbih. İspat kılışıyız, teşbihten halib olsun. Ve nefyuke munezzehen anit te'atil. Nefi kılışıyız hem bekarga çıkar, yokka çıkarıp koyuştan halib olsun deyipti. Yani nefi kılışıyız degen de, neman nazarda tut yaptı, nefyuke munezzehen anit te'atil. Yani Allah Teala bendelerge okşamaydı edip nefi kılamız o. Mahlukatlarge okşamaydı edip nefi kıgen peytimizde sıfat aslı niyem inkar kormayın, te'atil kormayın deyipti. İspat kıp durup, kiin bendelerge okşamaydı peytin, nefi kılın, nefi kıgen peytte. Az bizde ispat var, Allah'ın sıfatları var, iştadı, kolu var deyimiz mesela. İspat kıgen peytte, okşatıştan çetlenip ispat kılaylık. Şimdi inkar kılışımız var mı? İnkar kılış kayısı bu Allah bendelerge okşamaydı, mahlukatlarge okşamaydı, inkar kılamış. Şu inkar kılayken peyde nemeden çitlenişimiz gerek? İnkar kılışımız nemeden hali bulsun? Sıfatını aslını yokka çıkar var işten hali bulsun. Sıfatını aslını ispat kıp durup ki inkar kılayın. Yani Allah'ın kulu var, iştedi, köredi deyip durup ki inkar kılıp ha bendenki okşamayı köredi, bendenki okşamaydı kulu. Peki bendenki okşamasına iştedi deyip ne kılışıyız gereği deyipti. Ki özmene, özleri misal keltirip eytediler ki İmam Mulla Ali Qari, فَمَنْ نَفَى حَقِيقَةَ الْاِسْتِوَى. Kim istivanın hakikatini inkar kvarsa, o istivadan maksat istila dese, egelle balış, kütarilişmez, bundan maksat egelle balış, arşını egelle dedip manasını bursa, فَهُوَ مُعَطِّلُونَ. O Allah'ın sıfatını yokka çıkarırken buladı. وَمَنْ شَبَّهَهُ بِاِسْتِوَاءِ الْمَخْلُقَاتِ. Şimdi kim ki istivanı ispat kılıp, mahlukatlarını istiva kılışı okşap kütarilledi, Allah'ın arşı kütarılışı mahlukatlarındaki okşayışı dese فَهُوَ مُشَبِّهُنْ وَمُشَبِّهُ بُلَدِ. Mahlukatlarındaki okşatken buladı Allah'ını. Şimdi üçüncü yolunu meyken وَمَنْ قَالَ الْاِسْتِوَاءُ لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٍ فَهُوَ الْمُوَحِّدُ الْمُنَزَّهُ. Yani Allah Teala'nın istiva kılışı, arşı kütarılışı لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٍ. Uzatki okşayışı bulmayan halde kütarıladı. Yani işlerse mahlukatlardan bir anasını okşamayan halde kütarıladı. Dip itikad kısa فَهُوَ الْمُوَحِّدُ المنزهو حقيقي موحد توحيد تبغين كشي وحقيقي الله نفق لغين كشي من أبو ديابت هم صفات إثبات قلدي هم مخلوقات لغو أخشاش لكت إنكار قليابت من أبو حاضر مولا علي قارين إمام أبو حنيفة إتقاد شو بغين دي بأيتيكين جابلار دمك بو أجق إطراف كي إمام أبو حنيفة رحمه الله نمابو مغين لار فمعاني الصفات كلها معلومة ديابت صفات لارنا حمسن معناس معلوم ديابت hammasi ma'lum deyilyapti. Demek mana bu ochiq tavhid e'tiqodda bo'lmasligiga dalil. Endi İmam Abu Hanifa rahimahullohni shogirdlaridan yuqorida keltirilgan bu naql ham Siyar A'lam Nubaladagi İmam Zahabiyni so'zlari Ahmad ibn İbrahim ad-Dawraqi İmam
Vakiyinin şunu diyetkenliklerini işittim dedi. İmam Vakiy, Ebu Hanife'den rivayet eden ravilerden dedik. Nusallimu hadi el ahadis kema jat. Mana bu hadisler kandik iken bize şunu diye teslim bulamız. Onu kandik iken de kayfiyetiye girişmeyimiz. Nime üçün degen saval vermeyimiz. Bu hadislerden maksat, yani bu hadislerge teslim bulamız degenden maksat, şu Allah Ta'ala Osmanlılarını bir barmağa koyadı degen hadislerge teslim bulamız de mahcubu gen. Mana şu yerdeyim. Tafvid itikadda bu megenliğin mekhlini yaptı. Ayan buladı. Çünkü eğer tafvid itikadda buysa asla mana bu hadislerini Allah Osmanlılarını barmağa koyadı degen hadislerin manasını çünmeyimiz deyiş gerekdi. Lekin biz kendi ikiye musa şimdi teslim bulamız deyişlikiden öz özüden kendi ikiye deb so'rasak va ma'nolarga dalolat qilib kelgan bu har bitta lafzni ma'noga dalolat qilishi bor. O'sha qanday kelgan bo'lsa, shunday taslim bo'lamiz degani tafvid e'tiqodda masligiga dalil deymiz. Xo'p, endi ikkita e'tiroz bor mana shu masalaga. Biri Muhammad ibn al-Hasan al-Shayboniyning gaplari, ikkinchisi Imom Tahoviyning gaplaridan ba'zi Maturidiylar mana oldingilar tafvid e'tiqodda bo'lgan salaf solihlar deb nima qilishadi? Ba'zi ikkita olimdan zikr qilingan bir sözünü dalil kılıp hüccet kılıp getirişedim. Azı şu itirazga cevap verip etmemiz. Demek birinci itiraz Muhammed ibn al-Hasan'dan rivayet kılıngan söz. Muhammed ibn al-Hasan etkenler ki اتفق الفقهاء كلهم من الشرق والغرب على الإيمان بالقرآن والأحاديث التي جاء بها الثقات عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في صفة الرب عز وجل. Fukahalarının barchasi Mashriqdan tortib to mag'ribgacha bo'lgan fuqaholarning barchasi Qur'on sunnatda kelgan siqa roviylar, ishonchli roviylar rivoyat qilingan hadislarda kelgan Alloh taolaning sifati haqidagi oyat hadislarga iymon keltirishlikka ittifoq qilishgan deyapti. Hozircha hech qanday muammo yo'q. Ya'ni hozircha bu gapda hech qanday muammo yo'q. Ya'ni to mashriqdan mag'ribgacha bo'lgan fuqaholarning hammasi nimaga ittifoq qilgan deyapti? Qur'onda Allah nisbati haqida biron-bir oyat kelgan bo'lsa yoki sahih hadislarda ishonchli roviylar orqali hadislar sahih hadislar orqali Alloh nisbati haqida biron-bir nima kelgan bo'lsa, hadis kelgan bo'lsa, shunga iymon keltirish kerakligiga ittifoq qilishgan. Xo'p, qanday tarzda iymon keltiriladi? Min g'ayri tafsir. Hech tafsirga kirishilmaydi. Wala wasfin sifatiga kirishilmaydi. Wala tashbihin o'xshatilmagan tarzda iymon keltirish kerak deyapti. Mana shu yerda tafsirga kirishmasdan deyapti. Demek tafvid e'tiqodda bo'lgan Muhammad ibn Hasan deyishadi. Asl ma'nosi bor. Masalan, istivoni ma'nosi ko'tarilish desangiz. Tabar tafsir qilib qo'yapsiz-ku. Muhammad ibn Hasan nima dedi? Bo'l, tafsirga kirishma deb aytibdi. Mana Imom Abu Hanifaning eng katta shogirdi Muhammad ibn Hasan tafsirga kirishmasdan iymon keltirishimiz kerak deyapti. Deb mana shuni tafvid e'tiqodda bo'lganligiga hujjat qilishadi. Keyin so'zining davomida Muhammad ibn Hasan nima dedilar? Faman fassara shay'an min zalik. Kim endi mana shu Allohning sifati haqida kelgan oyat yo hadislarni tafsirlab qo'ysa deyapti. Faqat xaroja mimma kana alayhi nabi sallallohu alayhi vasallam Rasulullohning yo'lidan chiqqan bo'ladi. Va faraqal jamoa jamoatdan ajralgan bo'ladi. Fa innahum lam yasifu va lam yufassiru mana yana ta'kidlayapti chunki ular hech ham Allohni sifatlashmagan, hech ham Allohni nima qilmagan deyapti. Sifatlar haqidagi bu oyat hadislarni tafsirga kirishmagan deyapti mana. ولكن آمنوا بما في الكتاب والسنة ثم سكتوا لكن قرآن سنة تكبر الناس كإيمان كل ترجعنو كين سكوت سخلاش كان ديابت أنا شو يرديم ولا ما ديج هذا دماغ ولا فقط يد الله فوق أيديهم أقيمس ما نشوف آيات كإيمان كل ترامس ما ناسنا الله كتاب شرامس تفسر كميمز دقن ثم سكتوا ما نقول أرس سكوت سخلاش كان كود ديب أي تيابت ديدا فمن قال بقول جهم فقد فارق الجماعة كين سوزن دوامدا كم جهم صفوان نايت كين سوزن ايتسا و اندي جماعتان اجربت دب جهم نايت كين سوزن ايتسا جماعتان اجربت ديبتلار انا شو كم نقاب لاري محمد بن حسن رحمه الله نقاب لاري لكن بو ايت الينقاب صلاف صالح لار شو محمد حسن ايت كين فقه حالار مشرقتا معروب كيش بوغان فقه حالار تفويد اتقاط بوغان ليغا Bu sözde hiç kanaka dalil bulmayı dediğimiz. Hiç kanaka dalil bulmayı dediğimiz. Bu yerdeki min gayri tafsir, tafsirge kirişmezden iman kiltirgen degen peyde cahmiyelerini tafsirini, yani o şey tavil kılıçını nazarda tutgen. Tavilge kirişmezden, tavil kılmazdan kabul kılgen demek için. Yani itiraz bildirildi. İmam Muhammed bin Hasan'ın gafını özüyle tavil kılı yapsalar deseç.
Nega zohirnomislar tafsirsiz deyapti, bo'ldi tafsirsiz deb qabul qilinglar. Nega endi bu tafsirdan maqsad ta'vil nazarda tutilyapti yoki jahmiylarning tafsiri nazarda tutilyapti degan e'tiroz o'rinli. Bunga nima deb javob beramiz? Biz aytdik, agar dalil bo'lsa, ta'vil muammo yo'q, qabul qilinaveradi dedik. Hozir dalil zikr qilamiz. Ya'ni Imom Muhammad ibn Hasan mana bu gapidagi tafsirdan maqsad jahmiyalarning tafsiri nazarda tutilgan yoki o'sha Qur'on sunnatdagi sifatlarni zohirini burib ta'vil qilish nazarda tutilgan. Shuni ta'vil qilmasdan iymon keltirgan demoqchi ekanligiga dalilimiz nima? Birinchidan bunga dalil Imom Muhammad ibn al-Hasan qanaqa sifatlar haqida gapiryapti? Qur'on sunnatda kelgan Allohning sifatlari deb turib umumiy tarzda gapirdimi? Ha? Umumiy tarzda gapirdi. Xo'p, demak Qur'on sunnatdagi kelgan hamma sifatlarni o'z ichiga oladi. Umumiy tarzda hech qanday ajratmasdan gapirdilar. Xo'p, shu sifatlarga fuqaholar qanday iymon keltirgan tafsirsiz deyapti. Agar tafsirsiz deganini hech qanday ma'nosini bilmagan ular, ma'nosiga kirishmasdan, ma'nosini e'tiqod qilmasdan iymon keltirgan demoqchi bo'lsangiz, unda o'zingizlar isbot qilgan 8 ta sifatni ham ma'nosini inkor qilvoringlar. Alloh eshitadimi desa, yo'q, Alloh biladi. O'sha Alloh Sami'un Basir degan nima degan desa, Allohu alam. Allohga topshiramiz deb o'tib ketishga to'g'ri keladi. Hatto Allohni eshitishi, ko'rishiga ham iymon keltirmasligimizga to'g'ri keladi. Asaraflar shunday bo'lganmi? Ya'ni o'z fuqaholar mashriqdan mag'ribgacha bo'lgan fuqaholar Allohni eshitishi, ko'rishi haqidagi sifatlarni ham hatto hech qanaqa tafsirga kirishmasdan deganini, agar ma'nosiga kirishmasdan deb tafsir qilsak, demak, aslo o'shunga ham iymon keltirmagan ekan degan narsa kelib chiqadi. Agar shunday deb tafsir qilsanglar, birinchidan saraflarni bu sifatlarga iymon keltirmaslikda ayblayapsizlar, o'sha hatto eshitishini ham, ko'rishini ham ma'nosini bilmagan demoqchi bo'lgan bo'lasizlar, shu ma'no kelib chiqadi. Ikkinchidan, o'zingizlar Maturidiylar 8 ta sifat isbot qilyapsizlar-ku deymiz. Nega fuqaholarning hammasi mutlaqo tafsirini bilmasdan, ya'ni ma'nosini bilmasdan iymon keltirgan bo'lsa, nega sizlar 8 tasini ma'nosiga e'tiqod qilib qo'ydinglar deymiz? Demak, bu ma'noda emas. Hozir Imom Muhammad ibn Hasanni tafsirdan maqsad tafsiriga kirishmasdan iymon keltirardi deganidan maqsad o'sha ta'vil qilmasdan shunday qabul qilardi degani. Lekin bu quruq lafzni o'zini emas, o'sha ma'nosi bilan qabul qilishganu tafsiriga kirishmasdi degani o'sha ta'vil qilmasdan qabul qilishgan degani. Agar bunday deb tafsir qilsangiz mana bu. Har qanday sifatlar ayta olasiz qo'rqmasdan. Har qanday sifat o'sha Maturidiylar isbot qiladigan 7 sifat ham undan boshqa sifatlarni ham salaf solihlar qanday qabul qilishgan? Bo'ldi, ta'vil qilmasdan qabul qilishgan. Hammasini qanday bo'lsa shunday qabul qilishgan. Ya'ni jumlada hech qanday ishkallik qolmaydi, muammo qolmaydi. Haqiqatda hamma sifatlarni ta'vil qilmasdan qanday bo'lsa shunday qabul qilishgan. Bu birinchidan, demak, birinchi dalilimiz Imom Muhammad ibn Hasan tafsirdan maqsad mutlaqo ma'noni inkor qilmoqchi emas. Jahmiyalarning tafsiri yoki dalilga suyanmagan ta'vilni nazarda tutib, o'sha ta'vil qilmasdan ular iymon keltirishgan demoqchi ekanligiga dalil sifatlar haqida umumiy gapiryapti. Bu isbot qilinadigan 8 ta sifatni ajratib turib, undan keyin qolgan sifatlarni shunday qilardi, ma'nosini Alloh bilar demayapti. Bu birinchidan. Ikkinchidan deymiz, kim jahmni soffanni aytgan so'zini aytsa, jamoatdan ajrabdi dedi. Demak, jahmni soffan shuni tafsiri nazarda tutilganligi shu so'zini oxiridan bilib olsak bo'ladi. Chunki jahmni soffanlar kelib, jahmiyalar kelib nima deyishgan? O'sha Allohning qo'lidan maqsad qudrati, ne'mati deb turib, mana buni tafsiri bunday bo'ladi deb ta'vil qilmoqchi bo'lgan oyatlarni, sifatlarni, o'sha hadislarni tafsiri bunday degan. O'sha tafsiriga kirishmay iymon keltirgan demoqchi Muhammad ibn Hasan. Jahmni soffonlar, jahmiyalar uni tafsiriga kirishib nima qilishgan? Uni ta'vil qilishgan. Endi shu jahmni soffonlar e'tiqod qilganini kim e'tiqod qilsa, jamoatdan chiqadi deyilyapti. Ibn Taymiya rahimahulloh shuning uchun o'sha Naqdul Mantiq kitobida Muhammad ibn Hasanni mana bu gaplarini keltirib, min g'ayri tafsir degandan maqsad aroda bihi tafsirul jahmiyya degan. Jahmiyalarning tafsiri nazarda tutgan Muhammad ibn Hasan deganlar. Xo'p. Endi Jahmni Soffan qanday e'tiqodda bo'lgan? Ya'ni hozir Jahmni Soffanni aytgan gapini kim aytsa jamoatdan chiqibdi degan paytda Jahmni Soffan shu lafzni isbot qilgan. U Jahmni Soffan lafzini ham inkor qilmagan. O'sha riyat lafzi bo'lsin, qo'l haqida kelgan lafzlar, u sifatlar haqida kelgan lafzlarni isbot qilgan u, ma'noni burgan. Ma'noni ta'vil qilgan. Bunga naql keltiradigan bo'lsak, qarang, Jahmni Soffan e'tiqodini yoki jahmiyalarning e'tiqodini bilmoqchi bo'lsangiz, Imom Termiziyning gapiga murojaat qilaylik. Imom Termiziy o'zining sunanlarida,
Cami-i Tirmizi'de aytadılar ki, şu Allah Teala'nın sıfatları hakkında kigen hadisini rivayet kılıp وقد قال غير واحد من أهل العلم في هذا الحديث وما يشبه هذا من الروايات من الصفات ونزول الرب تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا قالوا قد ثبتت الروايات في هذا بر قانچا عالملار منا بونغا اوخشاش الله نين صفات حقدا كيغان روايتلارنا الله تعالى ني هر كيچدا دنيا اسمانيغا تشليغي حقدا كي حديثلارنا نما قلادي ايمان كيلتيرليش كيري هر خل گومانلارغا بارلميدي ولا يقال كيف قنده قلب ديگان سوال بيرلميدي هكذا روي عن مالك وامام مالك نين تتكان يولي سفيان بن عيينه عبد الله بن المبارك نين تتكان يوللاري ولارن حماسن ما ديشكان امير روها بلا كيف منا بوس dalillarni mana bu haqda kelgan hadislarni kayfiyatiga kirishmasdan qabul qilinglar, o'tkazinglar, ya'ni deb aytgan. Va hokazo qaul ahli ilmi min ahli sunna wal jamoa. Ahli sunna wal jamoa ulamolarining so'zi ham xuddi shu deb turib, keyin qarang. Va ammal jahmiyatu, jahmiyalar nima qilishgan? Fa ankarat hadhihi riwayat. Mana bu riwayatlarni ular inkor qilishdi jahmiyalar. Va qalu hadha tashbih. U tashbih ku deyshti. Allohning qo'li haqidagi yoki o'sha shunga o'xshagan o'zi Allohning qo'li haqidagi hadis kelgan. Imom Tirmiziy o'sha hadisdan keyin mana shu so'zlarni gap aytganlar. Bu tashbih deyishdi. Mahluqotga o'xshatib qo'yish ku deyishdi. Oqad zakarallohu jalla va ala fi g'ayri mawdi'in min kitobihi al-yada was-sam'a wal-basar. Keyin Imom Tirmiziyning o'zi aytadilarki, Alloh taolo kitobida bir qancha yerda o'zining qo'li eshitishligi, ko'rishligini zikr qildi. Fata'awwalat al-jahmiyatu hadhihi al-ayat qarin jahmiyalar mana bu oyatlarni ta'vil qilib fafassaruha ala g'ayri ma fassara ahli al-ilmi ahli ilmlar tafsir bergan tafsirdan boshqa tafsirni aytishdi deyapti. E'tibor bering, demak ahli ilmlar tafsir qilishgan, ya'ni ma'nosini bilishgan ular. Lekin ular bilgan ma'nodan boshqa ma'no bilan tafsir qilishdi jahmiyalar deyapti. Muhammad ibn Hasan nima dedi? Shu kim jahmni sofvanni aytgan so'zini aytsa jamoatdan chiqibdi deb, demak jahmiyalarning tafsirini nazarda tutyapti. Kimdir kelib jahmiyalar mutlaqo hadislarni inkor qilib yuborgan demang. To'g'ri, bu rivoyatlarni inkor qildi degan paytda ma'nosiga iymon keltirishni inkor qildi. Chunki agar rivoyatni o'zini inkor qilsa, keyin ta'vil qilishga hojat qolmaydi. Ta'vil qilgan deyapti. So'zining davomida aytadi: "Fa fassaruha ala g'ayri ma fassara ahli al-ilmi va qalu inna Alloh lam yakhluq Adama bi yadihi." Alloh taolo Odam alayhisolamni qo'li bilan yaratmagan deyshti jahmiyalar. Va qalu inna ma'na al-yadi ha huna al-quwwa. Bu yerdagi qo'ldan maqsad quvvat deyshti. Mana qarang, demak ular inkor qilgan paytda aslo oyatni yoki hadisni inkor qilib yormayapti. Asl ma'noni inkor qilib, ta'vil qilib turib, bundan maqsad qudrat deyshti. Ma'na al-yadi ha huna al-qudrat deyshti. Keyin va qala Ishoq ibn Rohavi, Ishoq ibn Rohavi Imom Buxoriyning ustozlaridan naql qilib aytadilarki, inna ma yakunu at-tashbih idha qala yadun ka yad aw mithla yad aw sam'un ka sam'in. Qachon tashbih bo'ladi? Agar Allohning qo'li falonchining qo'liga o'xshash desa tashbih bo'ladi. Allohning eshitishi falonchining eshitishiga o'xshash desa tashbih bo'ladi. Amma idha qala kama qala Alloh yadun va sam'un va basar. Alloh aytgandek qo'li bor, eshitadi, ko'radi deyilsa, va la yaqulu kayf kayfiyatiga kirishmasa, va la yaqulu mithla sam'in aw la ka sam'in falonchining eshitishiga o'xshash eshitadi demasa, fa hada la yakunu tashbihan, bu tashbih bo'lmaydi deyapti. Qarang, Imom Tirmiziyning ochiq gaplari mana bu yerda. Demak, xulosa qilib aytganda, mana bu gapda Muhammad ibn Hasan rahimahullohning gapida tafsirsiz nima qilardi, iymon keltirardi Allohning sifatlariga degani, ma'nosini bilmasdan iymon keltirardi degani emas, balki o'sha jahmiyalar bergan tafsirni aytmasdan iymon keltirardi, balki qanday bo'lsa shunday ta'vil qilmasdan qabul qilardi degani. Keyingi e'tiroz Imom Tahoviyni so'zlarini ham ular hujjat qilishadi. Imom Tahoviy aytganlarki, "Ru'yatu haqqun li ahli al-janna bi ghayri ihatatin wala kayfiyatin kama nataqa bihi kitab rabbina wujuhu yawma idhin nadiratun ila rabbiha nadira wa tafsiruhu ala ma aradahu Allahu ta'ala wa 'alimahu wa kullu ma ja'a fi dhalika min al-hadith as-sahih 'an ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam fa huwa kama qala wa ma'nahu 'ala ma arad." Ahli jannat uchun Allohni ihotasiz va kayfiyatsiz ko'rish haq. Xuddi Robbimizning kitobi nutq qilgandek, u kunda yashnar yuzlar bor, o'z Robbisiga nazar soluvchilar bor deb keladi. Buning tafsiri, qarang, mana shu yerda buning tafsiri Alloh taolo iroda qilganidek va bilganidek. Tafsiruhu ala ma aradahu Allohu ta'ala va alimahu. Allohni ko'rish haqidagi oyatni tafsiri nima desa, Alloh qanday iroda qilgan bo'lsa, nima deb bilgan bo'lsa, o'sha tafsir deyapti. Demak, Allohni o'ziga topshiramiz. Bu tafvid e'tiqodida bo'lgan deb mana shuni dalil keltirmoqchi bo'ladi.
Bu haqda sahih hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelgan barcha narsa u kishi aytganlaridek, uning ma'nosi u kishi iroda qilganlaridek. Qarang, ma'nahu ala ma arad. Rasululloh qanday iroda qilgan bo'lsa, o'sha ma'noni nazarda tutilgan bo'ladi. Alloh nimani iroda qilgan bo'lsa, o'sha ma'no deb turib, demak, bu ma'noni biz bilmaymiz. Alloh o'zi biladi yoki Rasululloh o'zi biladi demoqchi bo'lishadi. Mana shu jumladan tafvid e'tiqodda bo'lgan demoqchi bo'ladi, lekin bu noto'g'ri tushuncha deymiz. Nimaga? Chunki ajoyib, ya'ni hozir ahli bid'atlar odatda o'zini bid'atiga bir narsani hujjat qilaman desa, gohida o'zini ziyoniga bo'lib chiqadi. G'oliban Ibn Taymiya rahimahulloh aytgandek, qachon ahli bid'at o'zini bid'atiga bir oyat yoki hadisni hujjat qilib olib kelsa, ayni o'sha oyat yoki hadisni uni ziyoniga hujjat qilib bera olaman degan. O'zini ziyoniga hujjat qilib bera olaman degan. Mana bu gap ham aslida ularni ziyoniga hujjat. Nimaga? Chunki Imom Tahoviy rahimahulloh nima haqida gapirilyapti? Gap qaysi mavzu haqida ketyapti? Alloh taoloni ko'rish haqida. Maturidiylar Allohni ko'rishligini isbot qiladimi? Isbot qiladi. Maturidiylar mu'minlar qiyomatda Allohni ko'radi deyishadi, isbot qiladi. Xo'p, isbot qilsanglar, isbot qilinadigan bo'lsa, ma'nosiga iymon keltirasizlarmi deymiz? Yoki ko'rishlik haqidagi oyatlarning ma'nosini Alloh biladi deb aytib ketasizlarmi? Nima deyishadi? Ma'nosi bor deydi, ya'ni mu'minlar Allohni ko'radi desa yoki mana bu sifat, ya'ni Allohni mu'minlar Allohni ko'rish mumkin, demak Alloh ko'rilish mumkin ekanligi haqidagi nimaga iymon keltiryapti? Ma'nosini bilyapti. Demak, buni o'zlari isbot qiladigan sifat bu. O'zlari isbot qiladigan sifatni kelib turib endi bunda ham Alloh biladi deb o'tib ketishmaydi-ku ular. Bu jumladan maqsad nima emas ekan? Shu Alloh nimani iroda qilgan bo'lsa, shu tafsirni beramiz degani, shu mu'tazilalarga o'xshab uni nima qilmaymiz? Ta'bil qilmaymiz degani. O'tazlarga o'xshab ta'bil qilmaymiz degani. Bu birinchidan, ikkinchidan, xo'p, uning tafsiri Alloh iroda qilgan narsa deyapti. Yoki Rasululloh aytgan hadislarning tafsiri, shu ko'rish haqidagi hadislarning tafsiri Rasululloh nimani iroda qilgan bo'lsa shu deyapti. Alloh nimani iroda qilganligini, Rasululloh nimani iroda qilganligini, qaysi ma'noni iroda qilganligini qayerdan bilamiz? Bizga aytilgan lafzdan. To'g'rimi? Bir kishi nimani iroda qilganligini aytgan gapiga qarab, "Ha, shuni iroda qilyapgan ekan" deb bilasiz. Demak, Alloh bizga ko'rishligi haqida xabar bersa, yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga biron bir Allohning sifati haqida xabar bersa, uni qaysi ma'noda ekanligini yoki nimani iroda qilganligini o'sha lafzni zohiri arab tilida qaysi ma'noga dalolat qilsa, o'sha ma'noda ekan deymiz. Demak, bunda ham hech qanday tafvid e'tiqodda bo'lganligiga nima yo'q, dalil yo'q deyiladi. Dalil kim tarafda? Salaf solihlar tafvid e'tiqodda bo'lganmi? Aslo tafvid yo'nalishi haqiqiy e'tiqodmi yoki yo'qmi desangiz, bu haq e'tiqod emas deyiladi. Bunga dalil Alloh taoloni bir qancha oyatlarda kitobni tadabbur qilish uchun nozil qilganligini xabar bergan oyatlar bor. Masalan, Kitobun anzalnahu ilayka mubarak liyaddabbaru ayatihi. Alloh taolo aytdiki, bu kitobni biz sizga nozil qildik, muborak kitobni nima uchun? Liyaddabbaru ayatihi, oyatlarni tadabbur qilish uchun. Oyatlarini tadabbur qilish uchun dedimi? Demak, hamma oyatlarni tadabbur qilsa bo'ladi. Sifat haqida kelgan oyatlarni ham tadabbur qilsa bo'lar ekan. Tadabbur qachon bo'ladi? Ma'noni tushungandan keyin bo'ladi. Agar sifat haqidagi oyatlarning ma'nosi noma'lum bo'lsa, ma'nosi faqat Allohga havola qilinsa, istisno qilinish kerak edi. Istisno qilinmasdan oyatlarni tadabbur qilish uchun kitobni nozil qildik dedi. Demak, bunga sifat haqidagi oyatlar ham min babi avla kirib ketadi. Demak, o'zi aslo salaf solihlar tafvid e'tiqodda bo'lgan deb aytishlik bu ham bir nuqson. Ularni bir nuqson sifatidan sifatlash bo'lib qoladi o'zi bilmagan holatda. To'g'ri. Ular salaflarni nima qilmoqchi bo'ladi? Xuddi hurmat qilmoqchi bo'lib, ular shu salomatliroq yo'lni tutishgan, har xil ta'villarga kirishmasdan o'z fikrlari bilan Allohning mana bu so'zidan maqsad falon narsa iroda qilingan deb kirishmasdan Alloh biladi deb qo'ya qolgan, ular salomatli yo'lni tutgan deydi-yu, lekin aslida bu degani Alloh taolo haqida eng sharafli bo'lgan mavzu, Allohning sifatlariga taalluqli bo'lgan mavzuda ular johil bo'lishgan, hech narsa bilishmagan degan narsa kelib chiqadi. Xo'p, bilmagan bo'lsa Rasululloh oldilarida Qur'on to'liq nozil bo'lmaguncha, oxirgi oyat nozil bo'lmaguncha Rasululloh dunyodan o'tmadilar. Shu Qur'onda qancha oyatlar kelyapti, shu yat kalimasi boshqa-boshqa hammasi ma'nosini tushunmaydi-yu, Rasulullohdan so'rash imkoni bo'lib turib, so'ramay o'tib ketishadimi deymiz. Demak, aslo tafvid e'tiqodda bo'lishi mumkin emas. Mana Imom Buxoriy rahimahullohni ham tafsiriga murojaat qilsangiz, kitobiga sahih Buxoriyga murojaat qilsangiz, tafsir kitobi bor. Tafsir kitobi bor. Alohida kitob 97 ta kitob bo'lsa Imom Buxoriyda, shuni tafsir kitobi har bitta tafsirni, surani tafsiri haqida kelgan hadislarni bayon qilishdan oldin o'sha suradagi ba'zi bir kalimalarni, ma'nolarini zikr qiladi Imom Buxoriy. Shu
Fakat o'shani o'zini ko'zdan kechirib chiqsangiz, Alloh taoloning ism sifatlariga taalluqli oyatlarni ham ma'nolarini bayon qilgan. Oyatlarni ham ma'nolarini bayon qilgan. Va ochiq kitobi tavhidda oxirida Imom Mujohiddan va Imom Abul Aliyadan istava Alloh taoloni istivo qildi degan sifatini ko'tarildi deb turib, ochiq tarjima qilgan ma'nosini aytganligini naql qilgan Imom Buxoriy. Mana tafsir qilyapti-ku, ko'tar istivo qildi degan ko'tarildi. Qanday saraflar tafsir e'tiqodda bo'lgan deyiladi? Ochiq oydin Sahih Buxoriydagi ikkita tobiindan istavoni ma'nosi istavul anima ala yoki irtafa deb turib Alloh ko'tarildi arshga deb tafsir kelyapti. Qanday tafsir qilmagan ular deymiz yana. Demak, ular tafsir qilgan. Imom Abu Hanifa rahimahulloh na ta'vil yo'lini tutmagan va na tafsir yo'lini tutmagan. Imom Abu Hanifa rahimahulloh sifatlarni qanday bo'lsa shunda isbot qilgan, o'ziga loyiq ravishda tashbihsiz deyiladi. Shu bilan darsimizni tugatamiz. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astag'firuka va atubu ilayk. E'tibor beringda, haq e'tiqod Alloh nomakon degan e'tiqod ekan. Bu birorta oyatda kelmagan, birorta hadisda kelmagan, birorta sahoba tobiinlarning so'zida ochiq nomakon degan so'z kelmagan. Alloh osmonda degan e'tiqod kufr bo'ladi. Ularning e'tiqodi bo'yicha botil e'tiqod bo'ladi-yu, Qur'on sunnati zohiri shunga dalolat qiladi. Sahobalar shuni aytib kelgan, tobiinlar ham shuni aytib kelgan. Hech bo'lmaganda tobiinlar Alloh osmonda degan e'tiqodda bo'lmasa, hech bo'lmasa aytib qo'ymaydimi oyatlarning zohirini Alloh osmonda deb tushunib qo'ymanglar. Yo'q, Alloh osmonda emas. Alloh makonat jihatidan soti baland demoqchi yoki qadri baland demoqchi degan gaplarni birortasi aytmagan-ku. Nega sizlar ochiq aytayotgan gaplar ularda kelmagan deymiz? Asosiy maturidiylikni tashkil qiladigan mana bu masalalarni qanchasi qancha olimdan isbot qilib bera olasiz shuni oldingilardan? Mana bu o'zingizga bir tarozi qo'yib olib turib tekshirib ko'ring. Aminmanki, bitta qo'lni barmoq bilan sanaladigan javob topilmaydi mana bularga. Chunki yo'q, bu zanjir yo'q bo'lgandan keyin bu ochiq oydin keyin paydo bo'lgan bidat e'tiqod ekanligini ochiq dalili. Shu bilan darsimizga yakun yasaymiz. Subhanakallohumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astag'firuka va atubu ilayk.